Assalomu alaykum, Turon yurt farzandlari. Bugungi suhbatimizda shu kunlarning eng og'riq masalasi bo'lgan o'zbek tili bilan bog'liq mavzuni muhokama qilamiz. Ungacha bilib qo'yinglar, bugun menimcha turonlar nihoyatda ko'p bo'ladi. Sababi kechagi suhbatdan keyin bütün trollarning hujumiga uchrayapmiz. Shuning uchun agar trollarga o'zlaringiz baho beraverasizlar suhbat davomida. Endi bilasizmi, har bir xalqning yuragi uning tilidir. Shuning uchun ham biz yurakni ba'zan dil deymiz-ku. O'sha dil va o'sha dilning ifodasi, ya'ni tashqaridagi ifodasi bu til. Agar shu tilga e'tibor qilinmadimi, demak, o'sha xalqning, o'sha millatning diliga e'tibor qilinmayapti, uning qalbi toptalayapti. Ming afsus bo'lsinki, xalqimizning mana shu toptalishi, ya'ni tilining toptalishi va o'zining toptalishi mana qarab 100 yildan buyon davom etyapti. Va buni to'xta deydigan bir mardlar yo'q. Mard yo'q, to'xta deydigan. O'zbek tilini birinchi alifbosini yaratgan odam bu Saidrizo Alizoda bo'ladi, samarqandlik. U 6 ta tilni mukammal bilgan odam va birinchi alifbo o'zbek tilining o'sha turkiy tillardagi muvozanati bilan saqlagan holda birinchi alifbosini yaratgan. U odam keyin Behbudiyning iltimosi bilan tojiklarga ham tojik lug'atini yaratib bergan odam. Ammo lekin birinchi o'sha yaratgan shuni asosida keyin fitrat mukammallashtirib, yana ham mukammallashtirib asosiy nimani fitrat yaratgan ikkinchi bo'lib. Ana endi shundan keyin bu bizni jadidlarimiz o'sha paytda lotin yozuviga o'tishgan mana shu tayyorlangan asosda. Bu demak 20-chi yillarning o'rtalaridan boshlangan va shunda 9 ta unli nima bo'lgan, tovush bo'lgan. Unlilar 9 ta bo'lgan. Bu endi bugun bizga keyinchalik buni mana shu 34-chi yillarga kelib 3-tasini olib tashlashgan. Bu unlar shu bilan 6 ta bo'lib qolgan. Endi buni nima qilishadi? 40-chi yilda keyin kirilga o'tganda ham shu 6 ta bilan o'tishgan. Ko'plar aytadiki, ya bu Moskvaning ishi, Moskva qilgan, uruslar qilgan, bo'lmagan gap. O'zimizning odamlar qilgan. O'zimizning ichimizda o'sha dushmanlar bo'lgan. Agar Moskva qiladigan bo'lsa, nima uchun turkmanlarda qilmagan? Nima uchun qozoqlarda, qirg'izlarda ularda saqlanib qolgan shu tovushlar? Nima uchun Ozarbayjon yoki Kavkazlarning ham tillarida saqlanib qolgan ularning tovushlari? Nega bitta o'zbeklarda bu narsa bo'lgan? Ko'rasizmi, o'zimizni ichimizda biz ulug'layveramiz boyagi nimalarni. Qani o'sha 34-chi yilda mana shu alifboni o'zgartirish bo'yicha taklif bergan olimlar kimlar edi? Nega bularni bugun topib aytmaymiz? Mashhur olimlar bo'lgan. Kim edi o'sha paytda hokimiyatni tepasida buni tasdiqlab berganlar kimlar edi? Aytmaymiz, chunki ularga haykal qo'yib yuribmiz. Kim edi o'sha paytda bosh komissar? O'zbekiston boshqarayotgan odam kim edi? Fazlilla Xo'jayev edi. U tasdiqlab bergan va unga olimlar tavsiya qilgan. Mana shu asosda keldik. Qarang, Kirilga o'tganda ham butun turkiy dunyo saqlab qolgan o'sha unlilarni. Hatto o'sha Yoqutiston, boyagi Tuva, butun Altay, bular hammasi saqlab qolgan Rossiyani ichida. Qanday qilib biz Moskvaga og'daramiz-da, biz chetga og'darib o'rgandik muammolarimizni.
Muamma buldum çetke. Bir ağa yakşı hemasi yakşı. Şu adamlar zor adamlar deyimiz. Hop müstakillik illerinde boşu da. Şunu biz taklif kıldık. İslah kıladigen bulsak. Birdenge islah kılaylık. Şunlarsa bizi Türk dünyası geyim alıp kıradı. Bütün akavukalarımız, duslarımızla birleşemiz. Katta bir ülken umman bulamız. Hamamız birbirimizi asarlarımızla okuyduken bulamız. Gaplaşışımız oson buladı. Dedik. Ama lakin Baxtiyor Nazarovga o'xshagan olimlar ular Karimovga hayır mana bunday qilsa kompyuterda oson bo'ladi. Ya'ni shu klavishda shunday terishda oson bo'ladi. Ya'ni boshqa font qidirib yurmaymiz dedi. Ular o'sha kundagi mana shu katta-katta olimlar, tilshunoslarni fojiasi shunday ediki, ular texnologiyani taqqit etganini bilmasdi. Bugun o'sha 2000-yinchi yillari boshidagidek font qidirib uni topib kelib kompyuterga joylash degan gaplar yo'q. Mana avtomatik ravishda hammasi. Siz bitta tugmani bosasiz, boshqa fondga o'tib ketyapti. O'shani deb tildi o'sha paytda nima qilishdan. Keyin ba'zilar noto'g'ri bo'ldi, noto'g'ri bo'ldi degandan yana 95-yinchi yilda yana o'zgartirishdi. Ana shu o'zgar bilasizmi, hozir 6-chi marta yana o'zgartirishmoqchida bu o'zbek tilini. 6-chi marta mana yangi nimalar chiqdi? Takliflar. Qarang endi, shu fan doktoriman deb yurgan odamlarga men hayron qolaman. Qanaqasiga shular fan doktori? Qayerda o'qib, qanday oldi bular? Nima emish? Bu masala bo'yicha sen yonbos, men yonbosay, u yonbos, o'rtachani tanlaylik. O'rtacha degan narsa bo'lmaydi bu yerda. Buyurdu bor turibdi asosi. 14 yil ishlatilgan asosi turibdi va o'sha biz 14 yil ishlatganini bugun butun turk dunyosi ishlatyapti. Nega bitta O'zbekiston ajralib qolish kerak? Mana shu Turkmaniston shuni qabul qildi to'la, Ozarbayjon qabul qildi to'la. Mana qozoqlar, qirg'izlar ham kirilda ham o'sha tavushlar saqlab qolingan ularda. Shunda o'tsa avtomatik ravishda o'tadi ular ham. Bitta bizda mana shunaqangi alg'ov dalg'ov. Britaniyaga boshlasak, masalan 30 yil davomida allaqachon yangi bir avlod chiqib, o'zbek adabiy tili mukammal bo'lardi va butun turk dunyosi bilan bir xil bo'lardik. Qarang, o'sha siz aytishingiz mumkin-da endi nima kerak u bu deb. Deylik, mana bir deymiz, ha? Bir deb yozamiz. Lekin bir deymiz. Ko'ryapsizmi? Mana shu o'rtadagi boyagi yengil tavush yo'q. Ya'ni B bilan R ning o'rtasidagi tavush bizning alfabetimizda yo'q. Bir deymiz. Lekin hech kim bir demaydi. Hech kim 8 demaydi. 8 deydi. Ko'rasizmi? Boya iga mana shu i bo'lib qolgan hammasi. Lekin boyagi o'sha tavushni ifodalaydigan harf yo'q. Yoki deylik kir demaydi. Kir deydi. Ko'rasizmi mana? Farqini qarang. Mana shu, demak, o'sha harf yo'q o'rtada. Shuni adabiy tilga kiritish kerak. Shunda boyagi tavushni birinchi sinfdan boshlab o'rganib keladi hamma. Yoki o bilan o'ni. Qarang. Bo'ldi. Deysiz. Bo'ldi, tamam. Qanday aytasiz? Bo'ldi, tamam. Yumshoq aytyapsiz. Yoki aytasizki, endi bo'ldi, tamam degani tugadi deganda endi. Aytasizki, bu nonni bo'ldi. Ko'rasiz, haligi asosiy urg'u o'ga tushyapti. O yo'g'on o bo'lyapti. Bo'ldi deydi. Desangiz o'shanday bo'ladi, lekin bo'ldi boshqa, bo'ldi boshqa. Ikkita bo'ldi bo'lyapti-da bu yerda. Ya'ni o'sha tavush u, demak, uni o'zi boshqacha. Mana biz hammasini o deb yozamiz-da. Lekin uni yumshog'i ham bor, o bor. Mana shu ikkitani ajratish kerak.
Şunda biz boyagi Türk dünyasidagilar bilan osongina nima qilamiz? Uyg'urlar bilan ham ko'rasiz-ku. Tushunamiz, gaplashamiz, lekin mana shu ulardagi talaffuz bizni talaffuzga to'g'ri kelmaydi. O'zbek tilini talaffuzi qo'pol bo'lib qolgan. Shu yo'g'on harflar bor, yumshoqroqlari, undan yumshoqrog'i yo'q. Hammasini o'shani o'zida yozamiz. Shuning uchun ham menimcha olimlar mana shu tomonlarni hisobga olmayapti bugungilar. Fan doktoriman deydi-da chiqib olib turib, ya deydi buni kelishaylik, shunday qilaylik. Shu 14 yil ishlatilganini qabul qilaylik. Maktabdan boshlab o'rganib bir marta qilish kerak bu ishni, bir marta. Hozir endi masalan seni hali cheni oldin S, H bilan yozilardi-ku, Ç. Ya'ni shu kompyuterda klavishda bor deyishganda oldin mana shu yozilardi. Endi shuni bitta S bilan yozishyapti. Ha, u ham endi bir katta muammoga olib keladi. Misol uchun deylik, Istanbulga borsa, chiqishda o'sha yerda yozaman desa, qanday yozadi? Qo'pol bo'lib ketadi-ku. Bir o'zbekka bir chiqish yoz desa nima deb yozadi? Qanaqa yozadi? Yoki boshqa shunga o'xshagan endi umuman bu o'sha S harfi turk dunyosida asosan J harfida nima bo'lgan? Bu anglosaksonda ko'proq K harfida va C harfida ishlatiladi. Turk dunyosida ko'proq J harfida ishlatiladi. Şu biz kirildagi S deymiz ki uşa. Va Ç harfi uşanı dümlüge. Nega şunu mosla bo'lmaydi? Şunu olib şunu koyish mümkün emas. Nima uchun yangi ixtiro qilish kerak tilda. Yani tilda buzadigan narsani ixtiro qilish kerak. Mana shuni men o'ylab hech tushunolmayman da nimaga shunday. Ammo agar bizni turkiy dunyo bilan yaqinlashamiz, shular bilan bir oilani farzandlarimiz, ertaga tilimiz yaqin bo'lsin, hech qanday muammolarimiz bo'lmasin deydigan bo'lsak, nega shuni qilmaymiz? Bolalikdan o'rgatish kerak. Yangitdan bir avlod chiqadi va 30 yil degani men doim aytaman. Ilgari ham aytardim, 30 yilda qaranglar, yangi avlodni tarbiyalash kerak desam, 30 yil deyishadi, mana 30 yil o'tib ketdi. Hech narsa o'rganmadik. Yani undan tashqari o'zi lotinga o'tishdi. 30 yilda faqat o'yin qildik biz. Bitta odamga bog'liq. O'sha paytda ham aytdik, lotinni bu xalqni aldash uchun mana qo'ydi, lekin ishlatilmaydi, chunki Karimov o'rganmadi, o'rgana olmaydi dedik. Hozir ham Mirziyoyev o'rganmagan, o'rgana olmaydi. Ana shuning uchun oldingi 2 yil oldin ham taklif berilgan edi. To senatgacha bordi, g'aladonga tushdi. Hozir ham berishyapti, bu ham bo'lmaydi baribir. Shuning uchun bir tilshunoslar yaxshilab o'ylab ko'rib, aslimizga qaytaylik. Hech bo'lmasa o'sha fitratni olib ko'ringlar. Fitrat yozgan alifboni olib ko'ringlar. O'shani harf degan nimasini olib ko'ringlar, o'rganinglar. Asarini. Endi bunday bo'lmaydi-da. Bu tilimizni düşmanı o'zimiz ichimizda. Mana bugun ham buzishyapti. Buzishyapti. Shu bitta komissiya chiqib olib turib hammasi gapiryapti, eshitsangiz, yana bir-birini qo'llab-quvvatlaydi ular. Buzib o'tiribdilar mana shu hozirgi nima buzilyapti. Xo'p, bitta ikkita masalan, sheni, CH-ni nima qilib seni dummi qilingan bu to'g'ri. Bu yaxshi mayli. Lekin mana shu o'zimiz umlilarda qo'shilmayapti. To'rttagina uchtagina umli qo'shilsa 34 ta harf bo'ladi. U chapparosta bo'layotgan emas hech narsa. Yangitdan o'sha o'zbek adabiy tili ham mukammal bo'ladi shunda. Birinchidan mukammal bo'ladi, ikkinchidan butun turk dunyosi bilan o'sha unlilar hammasi bir xil bo'ladi. Ular bizni ustimizdan kulmaydigan bo'ladi.
Bazı biz bazı telaffuzlarımız eşitti. Ular sizler Rus mu deydi? Rusça telaffuz kılasılar deydi. Ya Fors mu deydi? Forsça telaffuz kılasılar deydi. Çünkü örgengemiz şimdi. Bu avlat örgendi. Biz demeyemiz hazır ki adamlar derler çünkü uçsun. Utolmaydı. Çünkü bu adamlar uşa tavuşları yukatıp bugün. Utolmaydı hazır ki avlat. Lekin yangi kele etken avlat. Maktabdan başlayıp şu yangi alıf bakılıp yangitten urgetse oldu. 15 yılda yangi avlat yetişerdi. Yani onlar bütün Türk dünyası bilen bir kılda gaplaşıp, bir kılda telaffuz kılıp, Uzbek edebi tilim güzel til bulup durup şu numara kuşlardı. Şu 30. yıllarda tilimizin uzumuz içimizden çıkan düşmanları 90. yıllarda yine uzumuz içimizden çıktı. Ve bugün hem uzumuz içimizden çıktı. Bir orta mesela, bir ortasını görmeyeyim ben ki çıkıp durup aytsa ki, hey, toxtaylar bu noto'g'ri bo'lyapti. Deydigan yo'q fan doktori. Fan doktori bo'lmaganda ular. Doktor bo'lsang, davolovchi bo'l, tilingni davola. Davosini top. Hadi buni jarrohlik qilib, uyog'ini kesib, buyog'ini kesib o'zgartiraverguncha. Islohot degan bir marta bo'ladi. Tilda bir marta o'sha paytda xato bo'ldimi? Ana shunga qaytish kerak. Qoyil qilish kerak, mana boshqalar hammasi nimaga ular qozoqlarnikini Moskva o'zgartirgan emas, qirg'iznikini o'zgartirgan emas. O'zbek yo'q, o'zbekni o'zi o'zgartirgan, o'zini ichidan chiqqanlar, dushmanlari o'zgartirgan xuddi bugungidek. Bugun mana shu o'zbek tilini hozir isloq qilayotgan komissiya a'zolarini hammasi ro'yxatini yozib qo'yinglar. Tarix bilsin, dushmanlar kim edi? 90-chi yillardagi har safar o'zgartirishga taklif berganlarni ham yozib qo'yinglar. Tarix bilsin. Kim edi bular? Ertaga yana borib u paytda, o'sha paytda Rossiya bosim qilganda ruslar qilgan bu ishni deb o'tirmasin. Qachonki biz isloq qiladigan bo'lsak, o'zimizdan boshlash kerak. O'zimizni xatolarimizni tuzatishdan boshlash kerak. Hammasini birovga to'nkab qo'yib, to'nkab qo'yaverdikmi, to'nkaga aylanib ketamiz. O'sha to'nkaga aylanmaslik uchun ham bugun sal o'zimizni o'nglab isloq qilaylik. Xo'p, endi mana savollarni olaylik, yana davom ettiramiz bu mavzuni. Hammaga va alaykum assalom, Bek Muhammad Erkin. Rahmat, rahmat. Xo'p. Endi bir marta va alaykum assalom hammaga deyman. Salomlarni o'qib o'tirmaylik, vaqtni oladi. Yaxshimiz deganlarga ham yaxshimiz, rahmat. Savollarga qani? Savollarni olaylik. Mehri, mehrimot, tilga e'tibor, elga e'tibor debdilar. To'ppa to'g'ri. Mana shu aslida eng birinchi masala bu. Bir xalqni umuman kulga aylantirib, yo'q qilib yuborish uchun uni tilini o'zgartirsa bo'ldi. Qarang, biz turkiy xalqlarni ichidacha maqtanamiz endi. Biz kim mulki Turon amiri Turkistonmiz. Biz kim millatlarning eng qadimi turkning bosh bo'g'imiz. Takror-takror maqtanamiz. Lekin bugun jimchaloqqa aylanib qoldik-da. Endi o'zgarish uchun shuni tan olish kerak. Tan olgandan keyin o'zgaramiz. Tan olmasak o'zgarmaymiz, yuraveramiz gerda. Hamma bizga moslashsin, biz falon deb yuraveramiz. Xo'p. Deyaptilar. Savol jonli efir paytda yoddan chiqib ketadi deyaptilar. Shokirina aytib, Jongiraga yaxshimiz 90-yillar E. Karimovga
siz minberden turib Shohrux Ro'zimurodovga teginmang deb qattiq gapirgan ekansiz. Hozir sizlik deputatlar qani debdilar. Yana bugungacha qancha ming deputat bo'ldi-da. Hozir ham qancha deputatlar bor. Hech bo'lmasa til bo'yicha chiqib shu minbardan bir hayqirsin. Qani o'sha deputatlar ja kitoblar yozib yotishadi. Başka kılışadı. Lekin Uzbek tilini bir nima kılış bilmese, hamması bilmese Uzbek tilini ana o şehirde ders beri yaptılar. Temur Hoca oğlu. Ana şu Türkolog oğlum. Juda katta Uzbek'ten çıkan en katta Türkolog oğlum bu kişi. Bana Amerika üniversitelerde hem ders bergenler, ilgari azadlık diye işlegen şu kişi. Bu kişinin otası birinci Bukhara Respublikası'nı birinci parlamentinin reisi bo'lgan. Biz Fayzla Xo'jayevni ulug'laymiz, Usmon Xo'jani unutamiz. Vaholanki Fayzla Xo'jayevdan ko'ra Usmon Xo'ja juda ko'p o'sha paytda jadidlarga, jadidlarni boshida turgan lideri bo'lgan. Biz kommunistik partiyaga ishlab, kommunist partiyaga sodiq bo'lgan. Hatto o'zini o'zbek xotinini qo'yib yubor Petrovaga uylangan. Fazla Hoca yaptı ya bu en katta cadet şu deyimiz. Yaşlıgı da bugün buluşu mümkün. Ama lakin kim? Sadakatli kamimiz bugün o. Buharinlerin grubu da bugün. Demek ki kamak kalındı. Şu Buharinli grubu da bugünlüğü için kamak kalındı. Yok. Bu büyük o. Büyük Fazla Hoca yapmaz. Ula amak bacca bugün. Amaksinin oğlu. İkkelası hem bir numadan uruğdan keledigen. Lakin Usmon Hoca bugün Türkiye'de Özbekler takkası da kömülgen. Onun oğlu Özbek'te namını oğlap kegen bugün geçe Türk dünyası da. Türk dünyası cüzde katlı hormat kıladı Temur Hoca oğlunu. Bugün Toshkent'de işte ders beri yaptı diye işittim mi? Toplansın oğlumlar, alıp kesin, organsın şu adamla. Şu adam 30-40 yıldan bir an ayeti bir adı Özbek dilini Bratola tuzataylik. Bunu mayda cerrahlık kımaylik bunu. Bitti ıslah kılaylik. Üçtekine onu da kuşladı. Tamam Uşapayt'taki cadidlerimizi tuzgan alfabetleri olmadı. Hazır giden kop fark kımaydı. Üçtekine, üçte harf. O'zbekistonda davlat rahbarlari har doim diktator bo'lgan. To'ppa to'g'ri. Biz diktatorlarni unug'laymiz. Qarasangiz, shu yerdan Fayzla Xo'jayev zo'r, Akmal Ikromov, haykallar hamma yoq. Usmon Yusup otamiz, otamiz deymiz. Endi Rashidovku butunlay endi quyosh. Ana Karim Doda, Mirziyoyev, Amir şu ahalımız. Şu bunlar biladi şunu. Bilgani için bu devam etti. Kaçan ki biz hakikaten düşmanlarını anıqlasak içimizden. Düşmanlarını yazsanız mesela 34. yılda hıyanat kılgenler bana bunlar idi bana. Bu. Ana şunlar taklif kıldı. Şunday bu oldu deyip yazın. Bunun nevarası var, balası var. Onlar uyaladı. Unga qarab turib boshqalar ham bir kun bizni ham nomimiz chiqib qoladi. To'g'ri ish qilaylik. Yaqa-yaqa tortmaylik. Degan bir nima bo'ladi? Rahbarlikda ham xuddi shunday. Mirziyoyev 500% ishonadi. Unga o'lgandan keyin bu xalq sig'inishiga. Nega shunday bo'ladi? Mana shuning uchun davom etaveradi diktatura. Savol nik kerakmi bizga debdilar. Nikni ham o'ylab ko'rish kerak endi. O'sha lekin masalan shunday nimalar bor, bug'un ajratishlarda boshqada muammolar bor-da. Shuni o'ylab ko'rish kerak o'sha nik masalasini. Xo'p, u katta bir muammo emas. U juda ham naqangi bir nima emas, baribir o'qilmay ham qolib ketishi mumkin. Misol uchun lekin bu ham bir tavush. Tavush bo'lganligi uchun uni ham qoldirish kerak. Sizningcha Rasul Kusherbayev partiya tutsa Mirziyoyev yo'l beradimi debdilar?
Yani bilmadım ben de. Mirziyev kaçan özü bilen kelişip tüzülse, ya ki özü tüz dese, anamınki yol verirlerdi. Lekin özü, şimdi özü içe tüzedeki adamge, Mirziyev yol vermeydi. Uxlamaya çıkardı, korkardı. Kuduk ertege hakimiyatı koldan alıp koyardılar. Özüge işanmagan adam, hiç kaçan başkage işanmaydı. Kaçan ki siz özüge işansanız, bana şöyle bir müstehkem oturupman, bana şu oturgan kreslanma, ayakları müstehkem, şakar şakar bumi yaptı, yıkılıp gitip bilim sınmaydı. Tilim bile ayta olaman yüreğimdegini, her man ersege bana bir yerinden tafakkürüm bile cevap ver olaman deseniz, korkmayız. Siz de yamanlaydı mı? Siz de sokadı mı? Sizge karşı her nersi uyduradı mı? Başaklarını korkmayız. Ama lakin hemen yok bum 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 bulsa ana onda korkas. Rüzeyev şunu işte korkadı. Nasıl Kuşurbayev ki Kuşurbayev başkalarım uzunin en yakın adamı az tüzemen desin. Sayıda uzunca tüzemen desin. Sayıda Mirziyayev'e ondan habersiz bitti partiye tüzemen desin Gülnaray'ın yanına gider. Ne şimdi? Özge iş olmayın çünkü. Kasım Süleyman'ın hakkında ve onun öldürülüşü hakkında yapırsanız. Kasım Süleyman'ın Özbeklerine ne mi mesela kızlığı var? Hiç kızlığı yok. İran'da uşağılık mullalarda rejimini komandan bugün. Özbek'e ne mi kızlığı var? Benimce hiç kanakamın kızlığı yok Özbek'e. Yangi yazuvda nechta harf o'zgaryapti debdilar. Bular endi hozir o'sha g'ni o'zgartiryapti, q'ni o'zgartiryapti, ch'ni o'zgartiryapti, sh'ni o'zgartiryapti. Shu. Lekin endi mana unlarni qo'shib uchta unlarni qo'shsa va ch harfini o'zgartirsa va to'rtta o'zgarish bo'ladi. O'shanda bo'ldi, mukammal. Nima uchun iyak amirlik tuzmadi, shema amirlik tuzdi debdilar. Iyakni ham amirligi bor edi. Ammo lekin u paytda bugungidek texnologiya rivojlanmagan, uning davrida bugungidek mana bu internet, YouTube'lar, bular hammasi ki aqlli telefonlar yo'q edi. U qadar bu narsa ochilmagan. Hozir buni amirligi shunday ochilib qolganligi bu informatsiyani juda tez tarqalishi, keng yoyilishi. Shundan bilyapsiz. Yak paytda yakam tuzgan. Yak amirligi ham bor edi. Gapiryotimizki doimo har ikki gapni birda Gulnora deymiz, har ikki gapni birda Akbarali deymiz, Tatyana deymiz, boshqalar, uni ham hamma nimalari bor edi. Katta amirligi bor edi uni. Uni amirligini mana Mirziyayev kelib anchasini yemirdi. Qochgan qochib ketdi, yurgani yurtdi hali. Misol uchun deylik, butun nimani O'zbekistonning mafiyasining boshlig'i Xurshid edi. Yana bitta jiyani butun benzinlarda hammasini xo'jayini edi. Shunaqa edi. Ammo lekin uni amirligida unga sodiq o'g'il bo'lganlar ham anchagina edi. Ya'ni unga o'z otasini unutib, uni ota deb etagidan o'pkanlar anchagina edi. Hozir Mirziyayevda ham shunaqalar paydo bo'lyapti. Xo'p, Abduqodir. Ketdi Abduqodir, bu meni faqatgina savol edi. Xo'p, Abduqodir Mo'minov deganini ko'rdim, ketib qoldi-da, yana chiqsa keyin o'qiyman hammani. Abduqodir Mo'minov haqida yangiliklar yo'qmi? Tavlamachilik. Juda ko'p savol kelyapti, ketib qolyapti. Tavlamachilik ovozli yozuvlar Abduqodirniki ekan merosdan ham deganlar. Ilgari bu haqda men batafsil gapirdim o'sha video haqida, endi hozir takrorlab o'tirmayin. Lekin hozircha yangilik yo'q Abduqodir haqida. Abduqodirni onasi bir juda ham yaxshi bir narsa yozdilar, aytadilar, erkinlikni bir fontanga o'xshataman. Haligi
De fantam bo'ladi, atrofda suv. Nima bo'ladi ki? Ko'rasiz. Sharillab suv oqayapti. Ammo lekin yaqiniga boraman desangiz, bunday nima qilib o'rab qo'yilgan hovuz. İçolmaysiz suvdan. Chunki ichilmaydigan suv. Sharsharani yoniga borsangiz, agar u yerdan ichaman deb borsangiz, siz darhol qoidani buzgan bo'lasiz. Ya'ni nimadan devordan oshgan bo'lasiz, suv ichidan yurgan bo'lasiz, darhol olib ketishadi sizni. Erkinlik mana shu bugungi O'zbekistondagi deyaptilar-da, ko'rasiz, go'yoki bor. Go'yoki bor. Sharqiyotda butun matbuotda, televideniyada, hamma yerda sharillab turibdi. Ammo lekin bahraman bo'la olmaysiz, icha olmaysiz, yoniga bora olmaysiz. Mana shunaqangi bir fontan. Juda ham bir yaxshi, shunday o'xshatish qilibdilar. Rahmat kishiga. Jahongir tog'a xalqni sabri to'lgan qishda Mirziyoyev kallasini qo'ysa toshga urarkan debdilar. Qish kelyapti, bilmadim buni qani, balki o'tgan qishdan qandaydir bular saboq olgan bo'lsa kerak. Vaqt ko'rsatadi. Qorabog' Ozarbayjonga o'tgandan keyin endi Turkiyaga prямой yo'l bo'ladimi? Ya'ni Turkiya Ozarbayjon bilan prямой chegaradosh bo'ladimi? Naxchivon orqali debdilar. Albatta, hozir bu hali nima bo'lgandan oldinroq ham o'sha lochin koridordan u tomonga ham ketish mumkin, bu tomonga ham ketish mumkin, Armanistonga ham ketish mumkin. Naxchivonga ham yo'l ochildi. Endi hozir endi baribir hali bu Armaniston harakat qilyapti, Birlashgan Millatlar Tashkilotiga borib, sudga berib, bu, lekin baribir bu narsa endi ortga qaytmaydigan, qaytmaydi ortga endi. Bo'ldi, Ozarbayjon o'z yeriga, o'z mulkiga egalik qiladi. Endi Naxchivon orqali o'sha bu Turkiyaga chiqiladi-da, Naxchivon bilan Turkiya chegaradosh. Shu paytgacha masalan Bakudan Naxchivonga samolyotda borib keladi-da odamlar. Xo'p. Asadbek, ozodlik bilan gaplashish imkoni bor sizda, suhbat qilsangiz ayting, katta surishtiruv qilsin Sergeli bo'yicha, faktlar bilan yaxshi bo'lardi debdilar. Mana o'qib berdim. Yana ularga ham shu fikrda aytamiz. O'zlari ham shu ishlatgan bo'lishlari mumkin. Gulnora Karimova bilan to'g'ridan-to'g'ri suhbat qilsangiz debdilar. Endi agar u Turkiya qamoqxonasida bo'lsa yoki Yevropa qamoqxonalarida bo'lsa, bu narsaga imkon bo'lardi. O'zbekistonda endi u bilan menimcha Amerika prezidenti borsa ham u bilan suhbat qila olmasa kerak. Unga ham aytishadiki, hozir nima pandemiyaga uchragan, temperatura qilib yotibdi, yoniga bora olmaysiz deydi. U bilan uchrashib bo'ladi. Mikrofonni sal sezuvchanligini ko'taring, ovozingiz juda ham past eshitilyapti debdilar. Mana menda ovoz juda past bo'lsa. Endi mana yaxshi bo'ldimi? Bilmadim, boshqalar qani, boshqalar nima deysizlar? Ovoz pastmi, yozinglar qani? Ya ovoz a'lo deyaptilar, demakki siz o'sha o'zingizda muammo. Alisher Hamroyev ruscha yozdilar, men ruschalarni o'qimayman, o'zbekcha yozinglar iltimos. Dilshod Abdurahmonov, Mahmudjon Qo'chqorov haqida fikringiz olim falon falon debdilar. Mahmudjon Qo'chqorov haqida ilgari alohida gapirganman, u kishiga nimada ham taklif qiluvdim, bu bizni nimamizga keling deb, namoyishimizga. Har holda u kishini vaqti bo'lmadimi, kela olmadilar, uchrasha olmadi. Uchrashganimizda balki bir jonli yoyin qilib kelamiz, o'sha yerda suhbat qilamiz degan planimiz bor edi, lekin u kishi kela olmadi. Xo'p, Vilsik Arturo, Jahongir aka, bizga islom dini kirib kelishi umuman xalqimiz uchun islom dini ahamiyatini gapiring,
yoki dini bag'rikenglik bo'lgani yaxshimi debdilar. Ya'ni dini bag'rikenglik bo'lgani yaxshi. Islomni o'zi islom shunga o'rgatadi. Islomni o'zi o'sha bag'rikenglikka o'rgatadi. Nima uchun misol uchun siz Iso alayhissalom deysiz. Qarasa bular o'zi Jesus deydi. Ana ruslar Xristos deydi. Siz İsa alayhissalom deysiz. Yani, İslam'da o'zi bag'rikenglikka o'rgatadigan din. Qosh Gulnora Karimova ozodlikda bo'lishi mumkinmi? Shovossoyda Ibrohim Aspanov shunday demoqda sizning fikringiz. Yo'q, Gulnorani men ozodlikda deb o'ylamayman. Ozodlikda bo'lsa ko'p gaplar bo'lar edi. U juda ko'p informatsiyaga ega, boshqa bu birinchidan, ikkinchidan uning nomidagi pullar bor chet ellarda. Mana hozir sud ham bo'ldi nimada Shvetsariyada, yana sudlar bo'ladi. Agar u qochib ketsa O'zbekistondan, u pullarni hammasini oladi. U dunyodagi qonunlar shunday. Pulni egasi u. Qachon uni O'zbekiston isbotlaydi, bunday emas, bunday emas, mana bunday emas deb ancha qiyin bo'lib ketadi. Endi undan tashqari Mirziyoyevga qarshi Mirziyoyevni Karim bilan qilgan ishlari, onasi bilan Mirziyoyevni qilgan ishlari, bular hammasini ochib tashlaydi. Shuning uchun ham ular Shovossoyga yo'l bo'lsin. Shovossoy endi Mirziyoyevniki va oilasiniki. Xo'p. Shukraliyev. Bizda qarindosh urug'chilik juda kuchli. Qanday qutulsak bo'ladi debdilar. Yani qarindosh urug'chilik hamma joyda ham kuchli, ammo lekin bizda shaxsiyatlarni yetishtirish kerak. Shaxsiyatlarni yetishtirsak, shunda ular hamma o'ziga ishonadigan, o'zini kuch qudratiga, nimasiga ishonadigan bo'ladi. Boshqa nimasini bilmayman. Demokratiya bo'lsa, balki o'shanda ham uni foydasi bo'ladi. Jahongir Otajonov to'satdan to'xtadi, nimadir kelishildimi deyman, fikringiz, Jaloliddin Manguberdi. Endi albatta bu siyosat shunaqangi narsaki, unda bir umr chidash uchun juda katta sizda qudrat bo'lish kerakda. Ne ko'rdingiz uni qancha qiynashdi, boshqa bo'ldi. Har holda u shundan keyin menga nima kerak deb tamanchi. Chunki biz odamlar, ko'p odamlar, mana uni muxlislari bor. Nechchi ming muxlisi bor. Kerak bo'lganda to'rt kishi ham yoqmaydi. Mana shuning uchun ham menga nima deganda. Xo'p. Siz shubhali odamsiz debdi. Yaxshi juda. Yashang. Men shubhali odam. Jahongir aka, Washingtonga qachon chiqish qilamiz debdilar. Nasib bo'lsa bir tadbirlar bo'ladi. O'sha tadbirlar bilan nima qilamiz. Jahongir aka, siz Urgutdanmisiz debdilar. Yo'q, men Samarqand tumanidanman. Hozir shaharga o'tgan. Prezident ovqatlari qay tartibda beriladi? Endi butun dunyoda ham hamma joyda ham prezidentlarda ovqatlari alohida odamlar tomonidan maxsus xizmatlarda ishlaydigan, maxsus xizmatlar nazoratida bo'lgan odamlar tomonidan tayyorlanadi. Shu endi hattoki uy yeyishdan oldin uni doktori yeb ko'radi ovqatdan. Shunaqangi, ya'ni juda ham hamma narsasi tekshirilib, hamma narsa eng sof narsalardan mana shunday qilinadi. Shuning uchun ham dunyoda ba'zan prezidentlar ko'proq yashaydilar boshqalarga qaraganda. Universal jahon alfavit harflar tuziladimi yaqin yillarda? Endi bunga ko'p urinilgan, ammo lekin kelajakda balki bo'lishi ham mumkin bu narsa, chunki texnologiya shunga olib boryapti. Bir qancha yillardan keyin o'sha bitta alfavitli bo'lishi mumkin. Hozircha endi unga qadar mintaqa bo'ladi-da mana. Turk dunyosi bitta alfavit bo'lsa, allaqachon
Karım 300 milyon adamı birleştirip koyar. Şimdi ketip ketip kim umumi bitti. Ne demek gelişi mümkün gelecekte. Ne gelmezsin. Elbette geledim. Bugün hiç tasavvur kılıyor musunuz? Ben Amerika'da oturup yapıp oturamam da siz ya da oturup yalışıp oturmuş. Bu elbette cüzde tez. Nihayet de tez kiti yaptı. Şimdi bulan ya. Bir gün. Ya ki belki umuman yazmaydıken zamanlar gelişi mümkün. Yaz hiç kim yazmaydı. Çünkü gapıra uğraz yazla uğradı da. Yani hat yok buluşu mümkün. Fakat şey, gap buladı. Gap da bana hat yok bulmaydı. Mesela kompüter hatları tura diyor. Siz yazmayısınız da. Hazır çıktı valla kaçın şuna hangi numaralar. Bana İngilizce'de gapırsanız yazadı. Hala Uzbekçası çıktı mı yok mu bilmeyim ben. Kurganım yok mu kalsın. Ama lakin Amerika'da şu yazıcılar, başkalar işlete yaptı şunu. Ayta uğradı ya da yazı uğradı o harf buldu. Yani bitti universal harf bugünden kiyin. Şu universal harfta içi de bir neçe tillerde hemen uzun icadını hem kıla uğruşu mümkün. Ve o şu istegen tilde okuşu izen mümkün. Bitti kinopkan basası da sizge aylantırıp bir uğradı. Ya ki siz gapirayotgan paytda bana men gapirayapman mı? Sizi kulağınızda o stilinizde eşitiladi. Başkasıga o stilde eşitiladi. Ben Uzbek tilde gapirayapman kompyuter turibdi. Siz misal için Tojik tilde eşitish isteysiz. Knopkani bosib qalish aynı meni gapim sizga Tojikcha bo'lib eshitiladi. Ya Qirg'izcha bo'lib, ya Ruscha bo'lib. Mana buni allaqachon ishlashyapti buni ustida. Bular tez keladigan yangiliklar. Hoş. Oxun Hakim Gulnara Karimova kun o'tgan sari kuchli atom bombaga aylanib bormoqda menimcha debdilar. Endi uni menimcha qiyin O'zbekiston qamoqxonasida kuchli nimani saqlanishi yemiradilar. Allaqachon yemirgan bo'lishlari ham mumkin. Turli tuman dorilar berib bosh qilib chunki biz ko'rdik tarixda juda ko'p faollar Karevka qarshi bo'lgan faollar, hokimiyatga qarshi bo'lgan faollar qamoq uzoq yil qamoqdan chiqqandan keyin ba'zilar tezda o'lib qoldi. Shuning uchun ham buni ham shunaqa qachon chiqarishsa ham boyagi tugaydigan qilib chiqarishadi. Komment yozishni pullik qilib qo'ying, savollar mavzudan tashqari bo'lib ketyapti debdilar. Endi haliga bir latifa bor, bittasi donishman ekanda qishloqdan hamma savol beraverarkan oxiri charchab ketibdi-da, aytdiki endi savollarni pullik qilib qo'yaman, eshigiga yozib qo'yibdi. Har bitta savolning javobi 100 dollar. Taqa-taq to'xtabdi odamlar, hech kim kelmabdi-da. Keyin bir boy bor ekan, aytdi, qani nimaga bu bunday qildi, bir borib ko'raychi debdi. Keyin borib so'ra savol berdi ki, siz nimaga bunday qildingiz? Axir bu 100 dollar qimmat emasmi? Desa, qimmat debdi. Ikkinchi savolga o'ting. Shunga o'xshagan, ertaga men pullik qilib qo'ysam, hech kim yozmay qo'yadi-da. Xo'sh, bizda qarindosh urug'chilikka javob berdik. Yana bitta olaylik. Jongraga bu yil green card uchun yopiq limit to'lgan deyishyapti. O'ynagan bilan ko'rib chiqmas ekan. Bo'lmagan gap. O'ynasangiz ko'rib chiqadi. Yopiq limit emas. Yani O'zbekistonga hali yopilgan emas. O'zbekiston nimasi bemalol. Xo'sh. Endi savollar ko'rmay qoldi birdan. Ha, mana green card'da. Xo'p, shogirdlaringiz ham bormi? Kelajak avlod uchun haqiqatni gapiradigan shogirdlar tayyorlashda tayyorlang aka iloji bo'lsa debdilar. Shogirdlar ko'p endi. Hozir juda ko'p shogirdlar. Ular ham albatta nima qilishyapti? Bir nechta shogirdlarimiz mana faol. Endi bu degani
oldingida shogird olib kelib mana uyda o'tkazib qo'yib qo'lga tayoqni olib oyog'ini ko'tararman daydan uraman bu gapni bunday ayt u gapni bunday ayt deyish emas ammo lekin bugun kimnidir ilhomlantirishingiz mumkin kim bilandir do'st bo'lishingiz mumkin bugun shogirdlar mendan ham yaxshi o'zib ketgan ular texnologiyani mendan yaxshi biladi men biroz texnologiyada erinchoqroqman vaqtim kam bo'lgani uchunmi bilmayman ya'ni ular ancha o'zib ketgan qarayman ularni ko'ruvchilari ham juda ko'p menikidan 2-3 marta ko'p shunaqangi shogirdlarimiz bor endi ularni falonchi men shogirdim bu men shogirdim deb o'tirsam ularga zarar ham yetkazgan bo'laman undan ko'ra ularning qilayotgan ishlaridan xursand bo'lib yuribmiz sizlarga hammalaringizga sog'lik salomatlik tilayman men Jahongir Muhammad e'tiboringiz uchun rahmat har kun boringiz bo'lsin xudo yoringiz bo'lsin xayr